Lekin hurmatli obunachilarimiz, bizda ish jarayonlarimiz davom etyapti. Stolda qo'yib o'tgan Damas mashinamiz tayyor bo'ldi. Bunga qilingan ishlarni birma-bir aytib o'taman. Faralari tuning bo'ldi. Mana. Ichiga lupala qo'yib, led tuningni bog'lab qilib berishdi. Oldi abisovkali black piano bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin. Orta faralar mana. Ko'rishingiz mumkin. Hop, salon qismiga o'tamiz. Salon qismi polni shekol tikildi. Bu mashinaga dren materiali ekko koja aralashtirib kombinatsiya qilib tikib berdi. Hop, linolium solib berdi. Ondan tashqari hamma joylari shunga bo'ldi. Hop, polni salon ekko kojadan qilib berdi. Mana ko'rishingiz mumkin. Patalovlari mana. Salon kelib qo'yib o'rnatib berdi. Mana qanaqa niyatdan mana. Ko'rishingiz mumkin. O'tamiz mana, oldi afishik kerak. Rumi karallashtirib, kombinatsiya qilib tikib berdi. Mana oldi chipollari, mana oldi sidenalari. Ko'rishingiz mumkin. Hop, bar qo'yib o'rnatib berdi, yasab mana. Barni ko'rishingiz mumkin mana. Malibu Scores. Hop, oynalarni stiklopodyomlik qilib berdi mana. Chiqadigan. Knopkalar qo'yib. Polni salon xrom bo'ldi. Mana ko'rishingiz mumkin pechkalar aka. Avarinkalar. Faralar hammasi tablo tuning bo'ldi. Tabloni ham ko'rishingiz mumkin. Shunda qoldi. Lenovo registratorni qo'yib o'rnatib berdi. +99 Magicar pult qo'yib o'rnatib berdi u mashinaga. Xudo xolasi idealni chiqdi mana. Ko'rishingiz mumkin. Hop, kimga shu xizmatlarimizni qiziq bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Bizani kuzatishda davom etinglar, e'tiboringiz uchun rahmat.